Rahmat, çok büyük rahmat. Qadirli tomoshabinlar, vaqt munosabati bilan bugungi bu faoliyatimiz mushu yerda oyoqlashdi. Faoliyat oxirlashi oldidan faoliyatimizga yaqindan yordamda bo'lgan Abdunim rayonlik madaniyat nazorati qatorli qo'rinlag'an chin ko'nglimizdan rahmat aytamiz. Shundoqla Shinjong Dolan o'yin qo'yish aytish sherikidan mushu xildagi ism nomerlarni davomli huzurimiz o'tinishini chin ko'nglimizdan umid qilamiz. Chiyada bo'yaman, o'madiyan, shu joyda yashola. 再次，我们要对今天的节目给予支持的新疆文化厅等各级部门表示最衷心的感谢。新疆到来演艺有限公司将继续为您献上更精彩的节目，朋友们再见。Hadi tamashbinlar, hayırlı olsun.